Hurmatli matematika o'rganuvchilarim, bu darsimizda bir xatlar va ko'p xatlar mavzusini chiqamiz. Demak, boshladik. Bir xat nima? Harfiy o'zgaruvchilar, sonlar va ularning natural ko'rsatkich darajalari ko'paytmasidan hosil bo'lgan ifodaga bir xat deyiladi. Diqqat qiling, qaytaraman. Harfiy o'zgaruvchilar, sonlar va ularning natural ko'rsatkich darajalari ko'paytmasidan hosil bo'lgan ifoda bir xat deyiladi. Endi ushbu berilganlarni biz bir xat deb olishimiz mumkin. Ular bitta sondan iborat bo'lishi ham mumkin, bitta harfiy o'zgaruvchidan ham, son va harfiy o'zgaruvchi ko'paytmasidan ham, son harfiy o'zgaruvchilarning natural ko'rsatkich darajalari ko'paytmasidan tashkil topgan bo'lishi ham mumkin. Endi sizga shunday savol berilsa. 4 bo'lingan a ning kvadrati. Ushbu ifoda bir xat bo'la oladimi? Shunday savol berilsa, ta'rifga qaytamiz. Ta'rifni qaytaraman. Harfiy o'zgaruvchilar, sonlar va ularning natural ko'rsatkichli darajalari ko'paytmasidan tashkil topgan ifoda. Endi bu ko'paytma emas, bo'linma ko'rinishida bo'ladi. Demak, bu bir xat bo'la olmaydi. Yana shunday savol berilsa, 3 ko'paytirilgan a ning -4-si b ning kubi. Ushbu ifoda bir xat bo'la oladimi deyilsa, endi qarang, yana ta'rifga qaytamiz. Ta'rifda harfiy o'zgaruvchilar, sonlar va ularning natural ko'rsatkichli darajalari ko'paytmasdan hosil bo'lgan ifoda bo'lishi kerak. Bunda -4 ishtirok etyapti harfiy o'zgaruvchi darajasida. Bu natural son emas, shuning uchun bu ifoda ham bir xat bo'la olmaydi. Odatda bir xatning o'zgaruvchilarini yozish uchun lotin alifbosining kichkina harflaridan foydalanamiz. Keyingi tushunchamiz standart, ya'ni kanonik ko'rinishdagi bir xat. Agar bir xatda sonli ko'paytuvchi birinchi o'rinda, harfiy o'zgaruvchilar alifbo tartibida daraja ko'rsatkichi orqali bir martadan yozilgan bo'lsa, ya'ni bir harf birinchi joyda uchramasin. Masalan, x ning kubi kelyaptimi, boshqa joyda x o'zgaruvchi uchramasin degan. Ushbu ko'rinishdagi bir xatga standart bir xat deyiladi. Bitta sonning o'zini ham standart ko'rinishdagi bir xat deb olishimiz mumkin. Keyingi tushunchamiz bir xatning koeffitsenti, standart shakldagi bir xatning son ko'paytuvchisi. Bir xat koeffitsenti deyiladi. Masalan, ushbu ifodani olaylik. Standart ko'rinishda uning son ko'paytuvchisi, ya'ni 4.6 ushbu bir xatning koeffitsenti deyiladi. Ushbu ko'rinishdagi bir xat berilsin. Bunda son ko'paytuvchisi mavjud emas. Buni koeffitsentini 1 deb olamiz. Sababi har qanday ifodani 1 ga ko'paytirganimizda shu ifodaning o'ziga teng bo'lgani uchun. Keyingi tushunchamiz o'xshash bir xatlar. O'xshash bir xatlar deganda faqat koeffitsenti bilan farq qiluvchi yoki aynan bir xil ko'rinishdagi bir xatlarga aytiladi. Masalan, buning o'zgaruvchilari mana. O'zgaruvchilari AB bir xil, faqat koeffitsenti bilan farq qilyapti. Demak, 2AB va 14AB ikkalasi o'xshash bir xatlar deyilar ekan. Keyingisi mana. Harfiy o'zgaruvchilar bir xil, faqat koeffitsenti bilan farq qilyapti. Sonlar bir-biri bilan o'xshash bir xat bo'la oladi. Keyingi tushunchamiz bir xat darajasi. Bir xatdagi barcha harfiy o'zgaruvchilar daraja ko'rsatkichlari yig'indisiga bir xatning darajasi deyiladi. Masalan, harfiy o'zgaruvchilar qaysilar? X, Y, Z. Bularning darajalari, ya'ni daraja ko'rsatkichlari yig'indisi bir xatning darajasi deyiladi. Y ning o'zi kelyapti, bu Y ning birinchi darajasi degani. Ushbu bir xatning darajasini hisoblasak, X ning darajasida 3, Y ning darajasida 1, Z ning darajasida 6. Hisoblasak 10. Demak, bu 10-chi darajali bir xat deyilar ekan. Bunda bir xat darajasida koeffitsentga e'tibor qilmaysiz. Agar koeffitsentning darajasida kvadrat yoki undan yuqori darajalar ishtirok etganda ham siz ularni bir xat darajasiga qo'sha olmaysiz. Keyingisi 3a ushbu bir xatning darajasini hisoblashimiz kerak. Bunda harfiy o'zgaruvchi a, a ning darajasi 1. Demak, birinchi darajali bir xat ekan.
Кин. Олдингу чунчаларымызды көріп өтіп кеттік. Фақат санның өзі хан бір хат болушы мүмкін. Агар фақат санның өзіні бір хатты бола деген болсак, оның дәрежесі нечі болады десек, о 0-нчі дәрежелі бір хат дейлер. Шынары болып әпті ме? Құрматлы органушылар. Кейінгі чунчамыз көп хатлар чунчасы. Көп хат нема? Бір нечті бір хатларының әлге бірі еғіндісіге көп хат дейлер. Масалан, а квадрат плюс 4, бітті көп хат. А плюс 2, б плюс 5, бұян бітті көп хат. Тарыф бойынша бір нечті бір хатларының әлге бірі еғіндісі көп хат болыш керек. Енді бұйырда айырма болып әпті көп дейшіз мүмкін. Лекін бұны қам біз көп хат деп оламыз. Сабабы бұ асылда айырма емес. 6x плюс минус y. Яғни, бұ көп хатыны ташкілі қылыген бір хатлар 6x ва минус y бір хатлары. Ишараларыны бір-біріге тасыр қылдырсек, минус хасыр болады. Кейінгісі, стандарт шәкілдегі көп хат нема? Агар көп хатының хар бір хаты стандарт шәкілді болып, көп хатты оқшаш хатылар ұчырамаса, оны стандарт шәкілдегі көп хат дейшіміз мүмкін. Масалан, 5x-нің кубы плюс 4x плюс 11. X-нің кубы башқа жады ұчырамайды. X хан бұ көп хатты башқа жады ұчырамайды. Санның өзі хан бітті. Масалан, а квадрат плюс 3b. Бұ хам стандарт көрініштегі бір хаты. Шынғы дәрі бітті мысал көріп кетайлік. Үшбу берілген көп хатыны стандарт шәкілге келтіраңыз. Еті бақылайын. 3a квадрат плюс 4b-нің 4-нчісі минус 2a көп айтырлыген a минус b-нің 4-нчісі плюс 3. Енді үшбі ифоданы 2a квадрат деп өзі болышымыз мүмкін. Сабабы a-ға a-ны көп айтырсек, a-нің квадраты болады. Оқшаш бір хатылар үстінде амалар бажарамыз. 3a квадраттан 2a квадратын айырсек. A квадратның өзі плюс 4b-нің 4-нчісіден бітті b-нің 4-нчісін айырсек. 3-ті b-нің 4-нчісі санлы бір хатымыз бітті. Өзі 3. Демек, стандарт шәкілге келтірдік. Нәтижеде үшбі көрінішті хасыл болды. Енді көп хатының дәрежесі неме деген? Көп хатының дәрежесі көп хаттағы бір хатлар дәрежесінің ең кәттасы үшбі көп хатының дәрежесі болады. Масалан, үшбі ифодаға етіба қарадың. Бір хатлардың тәшкіл топкен. Үшбі көп хатын тәшкіл қылген бір хатларының ішінде ең кәтті дәрежесі көп хатының дәрежесі болады. Масалан, бірінші бір хатымыз. Бір хатының дәрежесін табысу үшін дәреже көрсеткіштері қосылады. 2-ге 3-ні ва 1-ні қоссек, 7. Демек, бірінші бір хатымыз 7-ші дәрежелі. Екіншісі, харфи өзгерушілер дәрежелерін қосуымыз керек. 2 раз хан 1-ші дәрежелі, бұны еғіндісі 2. Демек, 2-ші бір хатымыз 2-ші дәрежелі бір хат екен. Үшіншісі, харфи өзгерушілер бітті оның дәрежесі 1. 1-ші дәрежелі бір хат. Көп хатын ташкіл қылген бір хатларының ең кәтті дәрежелісі шу көп хатының дәрежесі қысабылмады. Бұнда, демек, көп хатының дәрежесі 7 деген. Яна мысал көрсек. 11x-нің 7-нчісі плюс 5, y-нің 5-нчісі z. Бұнда, біріншісі 7-нчі дәрежелі бір хат, 2-нчі бір хатымыз 5-ке 1-ні қошсек 6, 6-нчі дәрежелі бір хат. Бізді дәрежесі кәттасы алыныш керейді, бұ хам 7-нчі дәрежелі бір хат қысабылынар екен. Кейінгі чүнчанымыз, көп хатыны бір хатке көп айтырыш. Көп хатыны бір хатке көп айтырғанымызды, бір хатыны көп хатыны ташкіл қыген қар бір хатыға алақыды-алақыды көп айтырамыз. Масалан, 5a квадрат көп айтырылген 3a-нің кубы плюс a квадрат минус 1. Үшпі ифоданы соддалаштырсек, 5a-нің квадраты көп айтырылген 3a-нің кубы плюс 5a-нің квадраты көп айтырылген a-нің квадраты минус 5a-нің квадраты көп айтырылген 1. Енді бұны соддалаштырсек, 15a-нің 5-нчісі плюс 5a-нің 4-нчісі минус 5a-нің квадраты қосыр болады. Давам етамыз. Бұнда ем құнды үйқарда аямаларын мәжарамыз. X-нің кубы y көп айтырылген 2x квадрат плюс
x ning kubi y ko'paytirilgan y. O'xshash o'zgaruvchilarni bir-biriga ko'paytiramiz. Bunda darajalar qo'shilishi kerak edi. 2 x ning kubiga x ning kvadratini ko'paytirsak, x ning 5-inchisi y ning o'zi plus x y bilan y ning ko'paytmasi y kvadratni beradi. Keyingi tushunchamiz ko'p xatni bir xatga bo'lish. Ko'p xatni bir xatga bo'lish uchun ko'p xatning har bir xadi berilgan bir xatga bo'linadi va hosil bo'lgan bo'linmalar qo'shiladi. Masalan, 18x ning 6-chisi plus 21x ning 4-chisi minus 9x ning kvadrati bo'lingan 3x kvadrat bo'lsin. Ko'p xatni tashkil qilgan har bir xat ushbu bir xatga bo'linadi. 18x ning 6-chisini 3x kvadratga bo'lsak, 6x ning 4-chisi plus 21 x ning 4-chisini 3x kvadratga bo'lsak, 7 x ning kvadrati minus 9x kvadratni 3x kvadratga bo'lsak, minus 3 bo'ladi. Natijamiz ushbu ko'rinishda bo'ladi. Yana davom etamiz. 7 x kvadrat y'ni x y'ga bo'lsak, 7x ning o'zi plus 5 x y kvadratni x y ga bo'lsak, 5 y qolar ekan. Davom etamiz. Ko'p xatni ko'p xatga ko'paytirish. Ko'p xatni ko'p xatga ko'paytirish uchun birinchi ko'p xatning har bir xadini ikkinchi ko'p xatning har bir xadiga ko'paytiramiz va hosil bo'lgan ko'paytmalarni bir-biriga qo'shamiz. Masalan, 2a plus 3 ko'paytirilgan 3a plus 1. Dastlab 2a ni 3a ga ko'paytiramiz. Keyin 2a ni 1 ga ko'paytiramiz. 3 ni 3a ga, 3 ni 1 ga. Soddalashtiramiz. 6a kvadrat plus 2a plus 9a plus 3. Yana ham soddalashtirsak, 6a kvadrat plus 2a ga 9a ni qo'shsak, 11a plus 3. Davom etamiz. 4x minus 1 ko'paytirilgan x plus 5. 4x ni x ga ko'paytiramiz. 4x ni bir marta 5 ga ko'paytiramiz. Minus 1 ni x ga, minus 1 ni keyin 5 ga ko'paytiramiz. Davom etamiz. 4x kvadrat plus 20x minus x minus 5. Buni soddalashtiramiz. 4x kvadrat plus 19x minus 5 ekan. Ko'p xatni ko'p xatga burchak usulida bo'lish. Bunda misol orqali ko'rib ketaylik. X ning kubi plus 11x kvadrat plus 11x plus 1. Ushbu ifodani x plus 1 ga bo'lsak. Bunda dastlab birinchi, ya'ni ko'p xatning birinchi bir xatiga e'tibor qiling. X ning kubi bo'luvchida esa x. Demak, x ning kubini yo'q qilishimiz uchun biz x kvadratga ko'paytirishimiz kerak. X kvadratni x ga ko'paytirsak, x ning kubi x kvadratni 1 ga ko'paytirsak, plus x kvadrat. Ayirsak, x ning kublari ayrilib ketadi. 11x kvadratdan x kvadratni ayirsak, 10x kvadrat bo'ladi. Plus 11x ni tushiramiz. Endi bo'luvchi x plus 1. Uning birinchi xadi x ning o'zi. 10x kvadratni yo'qotishimiz uchun biz 10x ni ko'paytirishimiz kerak. 10x ni x ga ko'paytirsak, 10x kvadrat plus 10x ni 1 ga ko'paytirsak, 10x. 10x kvadratlar ayrilib ketadi. 11x dan 10x ni ayirsak, x yuqoridagi 1 ni tushiramiz. X plus 1 ifodaning o'zi hosil bo'ldi. Xuddi bo'luvchidagi kabi. Buni 1 ga ko'paytiramiz. 1 ni x ga ko'paytirsak, x, 1 ni 1 ga ko'paytirsak, 1. Buni ayirsak, 0. Demak, x ning kubi plus 11x kvadrat plus 11x plus 1 ifodani x plus 1 ga bo'lganimizda bo'linma x ning kvadrat plus 10x plus 1 bo'lar ekan. Misollarda davom etamiz. Birinchisi, ifodani soddalashtiring. Boshladik. X, y, ya'ni x ni y ko'paytiryapmiz, x ni z ga ko'paytiryapmiz,
x ni y z ga ko'paytiramiz. Keyingisida ishoraga e'tibor qilasizlar. X y z y minus bilan minus ko'paytirsa plus bo'lish kerak. Plus x y z. Plus z y plus bilan minus ko'paytirilsa minus bo'ladi, minus x z. X y bilan x y ikkalasi ayrilib ketadi. X z bilan x z bular ham ayrilib ketadi. Minus x y z bilan plus x y z bular ham ayrilib ketadi. Z y bilan z y bular ham ayrilib ketadi. Demak, natijamiz 0 ga teng ekan. Keyingisi soddalashtiring. Bunda nima qilamiz? Qavsdan tashqaridagi sonlarni noto'g'ri kassaga aylantiramiz. 7 taqsim 3 6 taqsim 7m plus 3 minus keyingisi 5 taqsim 3 3 taqsim 5m minus 3 davom etamiz. Qavslarni ochsak 7 taqsim 3 ko'paytirilgan 6 taqsim 7m plus 7 taqsim 3 ko'paytirilgan 3 minus 5 taqsim 3 ko'paytirilgan 3 taqsim 5m minus bilan minus ko'paytirilsa ikkalasi plus bo'lib ketadi. Plus 5 taqsim 3 ko'paytirilgan 3. 7 lar qisqarib ketadi. 6 ni 3 ga bo'lsak 2 bo'ladi. 2m plus 3 lar qisqarib ketadi. 7. Bunda ham 3 lar ham 5 lar qisqarib ketsa minus m qoladi. 3 lar qisqarsa plus 5 qoladi. 2m dan m ni ayirsak, m ning o'zi 7 ga 5 ni qo'shsak 12. Demak, natijamiz m plus 12 ga teng bo'lar ekan. Keyingisi a ning 4-chisi plus a kvadrat ko'paytirilgan a ning 4-chisi minus a kvadrat. Ifoda standart shaklga keltirilganda nechta haddan iborat bo'ladi va ular qaysilar? Buni soddalashtirsak, a ning 4-chisini a ning 4-chisiga ko'paytiramiz. A ning 4-chisini minus a kvadratga. Minus a kvadratga ko'paytiramiz. Keyingisida a ning kvadratini a ning 4-chisiga ko'paytiramiz. Plus a ning kvadratini ko'paytiramiz minus a ning kvadratiga. Buni soddalashtirsak, a ning 8-chisi ishoralar ta'sirlashtirib minus bo'ladi. A ning 6-chisi bu ikkalasini ko'paytmasi a ning 6-chisi bularning ko'paytmasi minus a ning 4-chisi. Bu ikkalasi ayrilib ketadi. A ning 8-chisi minus a ning 4-chisi. Demak, standart shaklda keltirilganda ikkita haddan iborat bo'lar ekan va ular qaysilar deyilsa, a ning 8-chisi va a ning 4-chisi deb olsangiz xato javob bo'ladi. Sababi biz ko'p xatda shunday ta'rif keltirgandik. Ko'p xat bir nechta bir xatlarning algebraik yig'indisi. Demak, a ning 8-chisi minus a ning 4-chisini a ning 8-chisi plus minus a ning 4-chisi deb yozamiz. Demak, bu ko'p xatni tashkil qilgan bir xatlar a ning 8-chisi va minus a ning 4-chisi ekan. Keyingi misolga o'tamiz. Px teng x ning 4-chisi plus 3x minus 1 bo'lsa, ushbu ifodani qiymatini toping. Bunda nima qilamiz? Px teng x ning 4-chisi plus 3x minus 1. Bunda bizda o'zgaruvchimiz x, endi p 2 deyapti. Shu x larni o'rniga 2 ni qo'yib hisoblaymiz. X ning 4-chisi bo'lsa 2 ning 4-chisi plus 3 ko'paytirilgan x bo'lsa x ning o'rniga 2 ni qo'shimiz kerak. 3 ko'paytirilgan 2 son o'zgarmaydi. Ya'ni bu ozod xat deyiladi. 2 ning 4-chisi 16, 3 ga 2 ni ko'paytirsak 6 minus 1. Natijamiz 21 ga teng bo'lar ekan. Px teng 2 ko'paytirilgan 2x plus 3 ning kubi minus x minus 7. Ko'p xatning koeffitsentlari yig'indisini aniqlang. Ko'p xatning koeffitsentlari yig'indisini aniqlashimiz uchun ko'p xatning o'zgaruvchisi o'rniga 1 ni qo'yamiz. Shunday ekan, buni hisoblasak, barcha x larning o'rniga 1 ni qo'yamiz. 2 ko'paytirilgan 1 plus 3 ning kubi minus 1 minus 7. Hisoblasak, 2 ko'paytirilgan
2 ga 1 ni ko'paytirsak 2, 2 ga 3 ni qo'shsak 5, 5 ning kubi 125 minus 1 dan 7 ni ayirsak minus 6. Demak, 2 ga 125 ko'paytirsak 250 minus bilan minus plus bo'lib ketadi, plus 6. Javobimiz 256 bo'lar ekan. Demak, ushbu ko'p xatning koeffitsentlari yig'indisi 256 ga teng ekan. Keyingi tushunchamiz. Ushbu ko'p xatning ozod hadini toping desa. Ozod hadini topishimiz uchun ko'p xat o'zgaruvchisi o'rniga 0 ni qo'yamiz. Boshladik. Barcha x larning o'rniga 0 ni qo'yib hisoblab ketamiz. 0 4 ko'paytirilgan 0 ning 4-inchisi plus 3 ko'paytirilgan 0 ning kubi minus 4 0 plus 1. Buni qiymat 0, buni qiymat 0. 0 plus 0 minus 4 ko'paytirilgan 0 plus 1. Ikkita qavsni alohida-alohida hisoblaylik. Birinchi qavs minus 4, ikkinchi qavs 1 ning o'zi. Demak, ikkasini ko'paytirsak minus 4 bo'lar ekan. Ushbu ko'p xatning ozod xadi minus 4 ga teng bo'lar ekan. Bir xat va ko'p xat mavzusi matematikaning asos tushunchalaridan bittasi hisoblanadi. Keyingi mavzularimiz o'z-o'zidan mana shu tushunchalarga bog'liq. Agar mana shu mavzuni chuqurroq o'rganmasangiz, keyingi mavzularda qiynalib qolishingiz turgan gap. Ya'ni keyingi mavzulardagi misollarni tahlil qilishingiz ozgina o'zingizga qiyin bo'ladi. Shuning uchun videoni qayta-qayta ko'rishni, berilgan misol va topshiriqlarni qayta-qayta bajarishni tavsiya qilaman. Sog' salomat bo'linglar.